Tushingizda siz shakarni ko'rganingizda, u aslida siz uchun faqat farovonlikni bashorat qilishiga ishonmasligingiz kerak. Shunga o'xshash mahsulot nimani anglatishi mutlaqo aniq emas. Ko'p tush kitoblari bunday tushlarni turli yo'llar bilan talqin qiladi. Shakar kukuni nima uchun tushingizga kirayotganini batafsil bilib olish umidida siz bir nechta tush kitoblarini ko'rib chiqishingiz kerak. Ko'plab tush tarjimonlari sizning tushingizga batafsilroq javob berishadi. Shuningdek, hayotdagi ba'zi voqealarni bilib olishga yordam beradi. Oilaviy tushlar kitobiga ko'ra, shakar oilada paydo bo'ladigan qiyinchiliklarni va'da qiladi. Bunday holatdan azob chekayotganingizda asossiz hayajon va hasadni his qila boshlaysiz. Tushda shakarni iste'mol qilish bu haqiqiy muammo. Biroq xafa bo'lmang, barcha qiyinchiliklar oldindan tugaydi. Ushbu tush kitobida tushning sababi berilgan, unda sotuvchidan ushbu mahsulotning narxini bilib olasiz. Tushning ushbu mazmuni o'zingizni eng yomon dushmanlardan himoya qilish zarurligi to'g'risida ogohlantiradi. Agar tushida juda ko'p miqdordagi shakar bo'lsa, unda katta qiyinchiliklarni kutish mumkin, bularning oldini olish mumkin emas, hatto buning uchun juda katta kuch ishlatiladi. Ayollar tushlari tarjimonning so'zlariga ko'ra, shunga o'xshash lahza nimani bashorat qilayotgani haqida batafsil tushuntirish ham berilgan. Shakarni tushida ko'rish aslida qiyinchiliklarga tayyor bo'ling. Ehtimol, rashk tufayli er-xotinlar o'rtasida tushunmovchiliklar va nizolar bo'lishi mumkin. Shakar bilan tushida choy ichish juda tez orada haqiqatda mavjud bo'lgan barcha muammolar hal qilinishini anglatadi. Shakarni o'zingiz sotsangiz har qanday biznesga katta kuch sarflashni anglatadi. Faqatgina bu holatda katta yo'qotishlarni taxmin qilish mumkin. Agar sumkadan bir oz to'kilgan bo'lsa, unda zarar katta bo'lmaydi va ehtimol umuman sezilmaydi. Bunday tush moddiylikdagi muammolarni bashorat qiladi. Millerning fikriga ko'ra, tozalangan shakarni aniqlik bilan talqin qilish mumkin. Maqsadga yo'lda to'siqlar va qiyinchiliklarni anglatadi shakar sumkasini ko'rish. Rejalarni amalga oshirish juda qiyin bo'ladi. Sizni yetarli ko'ngilsizlik, qo'rquv va tashvishlarga dosh berishingiz kutiladi. Agar berilgan koza yoki piyola shirin kukunga to'lgan bo'lsa, ikkilanmang, har qanday ishda omad siz tomonda bo'ladi. Siz barcha imtiyozlarga ega bo'lasiz, shu jumladan hech qachon orzu qilmagan narsalaringizga ham. Omad uzoq vaqt siz tomonda bo'ladi. Tushida shakar sotib olish har qanday korxonada sezilarli farovonlikka. Bundan tashqari, omad sizning shaxsiy hayotingizda ham sizga hamroh bo'lishi mumkin. Juftiga ega bo'lmagan odamlar nihoyat buni topadilar va turmush qurgan juftliklar uygun munosabatlarga ega bo'lishdan xursand bo'lishadi. Sevgi ozaro va samimiy bo'ladi. Nima uchun shakar to'kilishi tushingizga kirganini qiziqasizmi? Agar siz bunday tush ko'rgan bo'lsangiz, aslida uzoq vaqt mashaqqatli ish uchun tayyorlaning. Rafinat yoshlar uchun ko'ngil ochish, o'yin kulgi va beparvo hayot bosqichini bashorat qiladi. Tushdagi tarjimon har qanday yosh toifasidagi adolatli jins vakiliga o'zini yomon g'iybat va tuhmatdan himoya qilishni tavsiya qiladi.